Assalomu alaykum va rahmatullohi. Mana Toshkent Bektemir vodnik tog'ini joyimizni holisa bitirdik. Hop, ichkari patologlari mana 45 gradusli to'rtburchak panisli qilingan va ro'yer gullari bilan. Hop. Yog'i ham shunaqa fason mana. Oq rangga mokriy qo'shib ishlatilgan. Hop. Bu yerda piramidalar bor mana. Piramidasiga ham havo aylanish uchun qo'yilgan ro'yer gullar. Mana ichki patolog qismi Alfa Stroydan ishlatilgan. Alkabon montaj ishlari kerak bo'lsa murojaat qilasiz, xudo xolasa arzon qilib beramiz.